Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz o'zbek xalqi, musofir yurtda yurgan yurtdoshlar. Islom Gulshani TV kanalimizning hurmatli obunachilari, barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Bugungi ushbu videomizda mazkur kitobdagi Arabiston mavzusiga to'xtalib o'tamiz qisqacha. Arabiston Arabiston Osiyo qit'asidagi kichik yarim orol. Uni uch tomondan Arab dengizi, Qizil dengiz va Fors ko'rfazining beorom suvlari muttasil yuvib turadi. Bu g'oyat qadimiy va xosiyatli tuproq. Uning tarixi cho'zilgandan cho'zilib, yer yuzida birinchi odamzod bo'lmiş odam ato zamonasiga borib taqaladi. Yarim orolning talaygina qismini sahro va cho'llar qoplagan. Lekin oz bo'lsa da unumsiz dashka yashil yamoq bo'lib tushgan obod vohalar, ensiz hosildor yerlar uchraydi. Sahroda hayot mashaqqatli kechadi. Quyosh kun bo'yi ayolsiz qizdiradi. Lekin qosh qorayg'ach qum uyumlari tez soviydi. Sahroga etni junjiktiradigan salqin tushadi. Shuning uchun bu yerda o'simlik yaxshi o'smaydi. Unda bunda tikrayib xurmo o'sadi. Odamlar qadimdan xurmo yeb, tuya suti ichib tirikchilik qilishadi. Ular qo'y echki boqib jun yigirishadi. Topgan tutganlarini tevalarga ortib, karvon bo'lib o'zga shaharlarga borishadi. Mollarni bug'doy, guruch, kiyim-bosh va boshqa zarur narsalarga ayirbosh qilishadi. Qizil dengiz sohili bo'ylab cho'zilgan, hozir Saudiya Arabistoni tarkibiga kiruvchi yerlar Hijoz deb ataladi. Hijoz dunyoga ikki shahar bilan taniqli, ya'ni Makka va Madina bilan mashhur. Makka va Madina shahri bilan mashhur. Savdo karvonlari hamisha ana shu shaharlar orqali o'tadi. Dunyoning to'rt tomonidan chiqqan musulmonlar Makka ziyoratiga, hajga borishadi. Beka vodiysida joylashgan Makka Muhammad sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimiz to'lib ko'z ochgan shahardir. U yana shuning uchun ham mashhurki, Ka'batulloh deb atalmish qadimiy muqaddas imorat shu yerda qad ko'targan.